Ikkita palvon. Ha balya, ha! Ey! Bu yakta biyoya. Bu yakas biyoya. Ikki pal bo'lsin, ikki pal. Yana bir kishi kelsin. Ha. Ha balya. Ana. Endi kasam egira. Ha. Mana bu ikkita palvonga menimcha sayz vaqti ham ikkovi ham zo'r edi. Ha. Mana shu quvvatlari turgan bo'lsa bugun ko'rsatadi o'yin. Ikkovining ustiga ikkita jilak 40 so'm puli bor, amin. Xudo iqbolini bersin. Qaysisi zo'r bo'lsa uradi. Allohu akbar. Shu odam ham xil, bigilar. Pamiz? Hamma ha? Hey, bu fikrim har dush to'g'ri olmadi. Har dush ham to'g'ri olmadi.